Bora har bir ulfatlar ichida, jo'ralar ichida bitta yarimta odam bo'ladi, imkon boricha birovdan kulib oladi. Birpasda masxara qilib qo'yadi. Xijolat qilishlikdan o'zi huzur oladi. Bora bor, o'sha o'sha falonchi. Lekin o'sha falonchi ham o'zini shunaqa deb bilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "La tuhammirul wujuh", yuzlarni qizartirmanglar. Ya'ni odamlarning yuzlarini xijolatga qo'yib qizartirmanglar. Mo'min odam bunaqa bo'lmaydi. Mo'min odam birovni xijolatga qo'ymaydi. Agar biz mo'min bo'ladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisini eshitdik. Odamlarni yuzlarini qizartirmanglar deyaptilar, xijolatga qo'ymanglar deyaptilar. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zi qanday yo'l tutganlar shunday holatda. Bir to'p sahobalari bilan Rasululloh o'tirib tuya go'sht yedilar. Shu o'tirganlardan bittasidan yel chiqib ketdi. Ovozi chiqdi. Endi boyaga yel chiqqan odamni xijolatdan endi holi tayin. Odamlar bilmayapti kimdan chiqqanini. Hammasi turib namoz o'qishlik kerak, asr o'qishlik kerak. Hozir shu yil chiqargan odam turib tahorat qilsa, bilinib qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'ryapsizmi? Odamlarni xijolatdan chiqarishga bo'lgan harislik